Assalamu alaikum barchangizga. Bugungi ko'rib o'tadigan darsimiz asosan xat bo'yicha bo'ladi va xatning overview, umumiy ko'rinishi haqida ko'rib o'tamiz va xatda qanaqa tuzilishi kerak va xat qanaqa shakllantirilishi kerak shu haqida ko'rib o'tamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Avvalambor, the basic format of a letter. Xatning asosiy formati. Birincisi, tashkil topish kerak, greeting or salutation, yani salomlashishdan boshlanish kerak va bu o'z ichiga oladi dear sir or madam va albatta biz dear sir or madam deganimizda ism keltirib o'tmaymiz, hech qanaqangi ism keltirilmaydi dear sir or madam. Va shuningdek eslatib o'taman, agar xatni siz dear sir or madam deb o'qisangiz va albatta undan keyin vergul qo'yishni unutmang, vergul qolib ketmasin. Agar vergul tashlab ketsangiz, siz punktuatsiya xatoligiga yo'l qo'ygan bo'lasiz. Shuningdek, agar siz oldingi darslarni ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rishingizni izoh qilgan bo'lardim, chunki bu yerda formal xat turlari, informal xat turlari va semiformal xat turlari haqida batafsil ma'lumot berilgan va bu sizning xat ton va stylingizni qanday boshlab olishingiz kerakligi haqida juda ham katta foyda beradi. Va bizning ikkinchi qilish kerak bo'lgan narsa, ko'rib o'tishimiz kerak bo'lgan narsa bu introduction. Introductionda asosiy siz xatda nima haqida yozayotganligingizni batafsil tushuntirib o'tishingiz kerak bo'ladi. Kimga yozayotganligingizni, nima haqida, kimga yozayotganligingizni aytib o'tishingiz kerak bo'ladi va buning hammasi bitta paragrafda o'z ichiga olgan bo'lishi kerak. Shuningdek, uchinchisi esa asosan body paragraf bo'ladi. Bu qismi juda ham bir uzun bo'lgan qismlardan bitta hisoblanadi body paragraflar. Va siz har bir xatni yozayotganingizda xat, ya'ni body paragrafni, ya'ni asosiy qismni yozayotganingizda har birini indent, ya'ni abzas, gap, xatni abzas boshidan boshlaysiz. Ya'ni asosiysi bullet point berilgan bo'ladi. Bullet pointda 3 ta yoki 4 ta o'zini ko'rsatib qo'ygan bo'lasiz. Nima qilishingiz kerakligi haqida. Va siz albatta har birini body paragraflariga bo'lib chiqishingiz kerak bo'ladi. Juda ham bir yaxshi yoziladi, agar yaxshi yozilgan hisoblanadi. Body paragraflar, ya'ni shu bullet pointda har birini bitta-bittadan bo'lib chiqsangiz va paragraflarga, ya'ni bullet pointlar 3ta bo'lsa 3ta paragraflar, body paragraflar 4ta bo'lsa 4ta shaklda olib berasiz body paragrafni. Shuningdek, keyingisi esa conclusion qismi. Conclusion qismida esa siz xatingizni muallimlik bilan mos kelgan, o'sha xatga mos tushadigan style ton bilan tugallashingiz kerak. Style yoki ton o'shanga mos kelgan shaklda konklyuzionda. Va keyingi qismda esa closing, ya'ni tugallash qismi. Siz tugallash qismida agar xatingizni siz qanaqa shaklda dear sir or madam deb boshlagan bo'lishingiz mumkin yoki bo'lmasa dear sir yoki bo'lmasa maftuna deb boshlagan bo'lishingiz mumkin, qanaqa shaklda boshlagan bo'lsangiz va closing, ya'ni yopilish qismida esa siz yours faithfully, yours sincerely, lasting formal shaklda. Agar best wishes, all the best deyadigan bo'lsa bu informal shaklda olib berilgan bo'ladi. O'shanga mos shaklda moslashtirib chiqasiz. Endi esa bu bizning strukturasini ko'rib o'tgan bo'lsak, biz xat esa qanaqa bo'lishi kerak haqida endi ko'rib o'tamiz. Xat qanaqa bo'lishi kerak. Birinchisi, clear, xatimiz toza bo'lishi kerak. Asosan handwriting, ya'ni biz yozuvga ham e'tibor berishimiz kerak. Asosiysi xatimiz toza bo'lishi kerak va bir aniq maqsadga qaratilgan bo'lishi kerak. Aniq bir maqsadni yoritib o'tamiz. Muloqotga mos shaklda
Shuningdek, hech bir narsa izohlanmagan, tushuntirilmagan shaklda qolib ketmasligi kerak. Agar sizga bullet pointning bittasini tushunmay qolsak, nima haqida ekaniga bilmay, uni tashlab o'tib ketsak, bizning balimiz tushiriladi, shunda har birini tafsilotli yo'lda o'tishimiz kerak bo'ladi. Shuningdek, keyingi turi esa be correct, biz to'g'rilab chiqishimiz kerak. Xatimizni to'g'ri bo'lish kerak. Xat qanaq bo'lish kerak? Aniqroq bo'lish kerak, to'g'ri bo'lish kerak. Ya'ni to'g'ri bo'lish kerak deganda biz nimaga to'g'ri deyishimiz kerak? Asosiysi spellingga to'g'ri deyishimiz kerak. Spelling degani biz yozayotganimizda proper so'zni xato yozib ketgan bo'lishimiz mumkin. Definitely degan paytimizda proper so'zimizni e harfini i harfiga yozib olgan bo'lsa egal, bu spelling xato bo'ladi. Shuningdek, punctuation. Punctuation degani bu punctuatsiya. Yuqorida aytib o'tganimdek, biz oddiygina yasal va madam degan bo'ladigan bo'lsak, undan keyin biz verbni qo'ymasak, punctuatsiya xato hisoblanadi. Shuningdek, agar keyin siz grammatika xatolarga bo'lsa, grammatik xatoda biz birlikda ko'plikda xato degan bo'lishimiz mumkin. Zamonlarda xato qilib ketgan bo'lishimiz mumkin. Shularga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Va shuningdek, ikkinchisi, bizning xatimiz incomplete tugallangan bo'lishi kerak. Tugallangan bo'lishi kerak degan barchasi xatda yoritib o'tilishi kerak. Asosan oddiygina qilmanam. Bullet point olaylik, 3-4 ta bullet point bor. O'shaning barchasi yozildi, introduction yozildi, oxiridagi closing ham yozildi. Barchasi yozilgunicha biz xatimiz tugallangan bo'ladi va u 7 dik. Va 7-dan yuqori xat bo'ladi. Shunday va bizni xatimiz esa keyin shuningdek be concise, qisqa lo'nda bo'lishi kerak. Be concise, qisqa lo'nda. Ya'ni bu degani bizga biron bir narsani bergan bo'lsa, ya'ni tushuntirib bering degan bo'lsa, biz aynan o'shani tushuntirib o'tishimiz shart. Shuningdek, hech qanaqangi takrorga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Takrorga. Ya'ni nima degani, takrorga yo'l qo'ymaslik kerak degani. Agar bizga bullet pointda biron narsani tushuntirib bering degan bo'lsa, biz yana qaytib borib, shuni tushuntirib beraman deb aytib ketmasligimiz kerak. Va shuningdek, bizning xatimiz be courteous. Ya'ni xushmuomalalik bilan bo'lish kerak. Xat xushmuomalalikdir. Ya'ni biz hech qanaqangi biz qo'pol so'zlardan foydalanib tashlamasligimiz kerak. Xushmuomala. Ya'ni xatimiz xushmuomalalik bilan yozilishi kerak bo'ladi. Xushmuomalalik bo'lishi kerak. Va aytib o'tganman, agar siz kanalimizda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va shuningdek like bosib qo'yishni unutmang. Va men bir narsa aytib o'tib ketaman hozir shu yerda va siz uni kommentga bemalol yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Agar siz xatga oxirida xatni yozib bo'lmaysiz va oxirida kelsa siz ma'lum bir ismni kiritayapsiz. Ismni kiritayapsiz. Va ismni kiritayotganda ma'lum bir ismni kiritib bo'ldingiz. Ya'ni qabul qiluvchining ismini kiritgansiz. Agar xat bo'shatganingizda kiritdingiz. Va keyin siz bu yerda o'zingizning ismingizni qo'yishingiz kerakmi yoki kerak emasmi? Haqiqatan takrorlayman. Siz ma'lum bir insonning ismini kiritdingiz. Yes sir. Bunas kiritdingiz. Va keyin siz tugallayotgan qismda o'zingizning ismingizni kiritishingiz kerakmi yo'qmi? Bu haqida komment yozib qoldiring.